Alaykum, assalomu alaykum. Online reklama agentligining YouTube'dagi kanali a'zolari. Bugun sizlarning e'tiboringizga uy-joylar va boshqa turdagi reklama va e'lonlarni tayyorladik. Va shuningdek 15 yillik kredit asosida joy ham kelgan, shuni ham reklama qilib o'tamiz. Qani boshladik. Kanalimizga podpisatsiya va like tugmalarini bosishni unutmang. Urganch mashina bozori yonida yangi qurilgan 2 qavatli barcha qulayliklarga ega 180 kvadrat metrdan hovli joylar kelishilgan narxda zudlik bilan sotiladi. Shuningdek, ipoteka krediti asosida ham sotib olishingiz mumkin. Telefonlar 99-899-584-2755 99-899-753-0008. Mo'ljal mashina bozori yonida MTS orqa tomoni. Urganch shahrida 2-chi qavatda 3 xonali kvartira sotiladi. Telefonlar 99-893-089-1044 99-899-501-2707 Mo'ljal Ahmadjon Ibrohimov maktabi yonida joylashgan. Lesa kerakmi? Lesa xovoza ijaraga beriladi. Shuningdek, maxsus taxtasi bepul qo'shib beriladi. Manzil Xorazm viloyati va Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'ylab. Telefon 99-897-211-0408. Urganch shahrida 420 kvadrat metr barcha qulayliklarga ega hovli joy sotiladi. Telefonlar 99-899-966-7711 99-898-277-4466 Mo'ljal Urdu Adidas do'koni orqa tomonida. Narxi batafsil telefonda gaplashilinadi. Videomuzda boshida eslatib o'tgan 15 yillik kreditga beriladigan joyga ham yetib keldik. Urganch shahar 9-chi marshrut oxirida yangi qurilgan 300 kvadrat metr hovli joy naqd pulga yoki 15 yillik kredit asosida sotiladi. Telefonlar 99-898-577-8818 99-899-966-7112 Urganch shahar Suvchilar shaharchasida 2-chi qavatda 1 xonali kvartira zudlik bilan sotiladi. Telefonlar 99-891-432-6038 99-897-518-51-81 Narxini telefonda batafsil gaplashamiz. Optim paypoqlar va trikotaj mahsulotlari birinchi qo'l faqat bizda. Darital Optim bozorida yangi ishga tushirilgan do'konning ulgurji paypoq va trikotaj mahsulotlarini ko'rishingiz va sotib olishingiz mumkin. Telefon 99-890-558
03 33. Bunakasi faqat bizda. Faqat bizda eng sifatli, eng arzon mahsulotlarni xarid qilishingiz mumkin. Mo'ljal Darital savdo majmuasidagi yangi 2 qavatli savdo pavilyoni. Consulting Pro kasb-hunar o'quv markazi qurilish tashkilotlari uchun 40 soatlik malaka oshirish kurslarini taklif qiladi. Qurilish yo'nalishlari: elektrik, svarshik. Telefonlar: 99 890 738 7009, 99 893 751 7009. Xizmatlar litsenziyalangan. Manzil: Urgan shahar, Islom Karimov ko'chasi, 11A uy. Himchistka xizmati. Barcha turdagi dublyonka, koja, shirs, palto, kurtka, kostyum va boshqa kiyimlarni tez va sifatli kimyoviy tozalab beramiz. Shuningdek, barcha turdagi xibo matolar, maxsus kiyimlar, jensi, futbolka va kostyum shimlarni yuqori sifatda bo'yash xizmatini ham ko'rsatamiz. Agar 4 ta kiyim yuvdirsangiz, bittasi bepul yuvib beriladi. Ish vaqti soat 9:00 dan 19:00 gacha. Telefonlar: 99 893 757 84 45, 99 890 737 84 45. Mo'ljal Transgaz yon tomoni Lazzat kafe qatorida. Urgan shahrida barcha qulayliklarga ega 4 xonali kvartiraning 2 xonasi faqat ayollarga ijaraga beriladi. Xazaykasi bor. Telefon: 99 890 090 20 96. Mo'ljal Milliy bank yonida. Hurmatli kanalimiz a'zolari, bugunga tayyorlagan uy-joylar va xizmat ko'rsatish reklamalari shulardan iborat edi. Agar sizga uy-joylar kerak bo'ladigan bo'lsa, biz uy-joylar bo'yicha videolarimizni ko'paytiramiz. Kommentariyada yozib qoldiring. Shuningdek, kanalimizga podpisatsiya va like tugmalarini bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog'-salomat bo'ling.